Салом алайкум, дӯстони азиз. Имрӯз 11 апрел 2020 сол. Имрӯз мо дар бозори Шанбозор қарор дорем. Ба шумо молҳои майда, бузу гӯсфанда навор гирифта ба шумо тақдим мекунем. Марҳамат, тамоша кунед. Видео маъқул боша, лайк монед. Zo'r taxlashibdi. Zo'r taxlabdi. Zakon taxlangan. Ha, shoxini qarang. Bu nechi puldan ekan aka bular? Shox. Mana bu chiroyli. Ha? Nechidan aka bular? Znash, nechidan nechigacha bu yerga? Shu 12 dan 13 gacha deyapti. Ayca sar mешава 1200 то 1300 сума буда. Қариб я нарх ҳамаш. Bu tomoni nechi pullik? Bu ham shunday. 15. 1500. Инош 1300 суми. Якта 1500 буда. Yaxshi mol любом puldan bo'ladi. Tushundingizmi? Yo'q jonim. Aytam, 12 berma, mayli. Cho'chma abi. Bu sizdanmi aka? Nechidan bular? 12,5. Bir yoqdanmi? To'g'ri. 1250 сомонӣ. Bu arzon mешава. Бу арзон мешавад. Чанд мешавад бу? 11,5. 11,5 мешавад. 1150 сумӣ. Аяло. Марҳамат, гиред. Ҳамаш кучқорму дейман? Ҳа, дуташ мода будай, дига ҳамаш вай будай, нар, кучқорча. Bo'lish nechi pul aka? 1000 сум mana bu. Bozor bir nima qildimi? 13,5 bir tinkami, hadi. 1000 сум. E, uni ayt. Aytsa aka. 50 so'm berib keting bo'ldi. Na. Oqiras qilgan ishingiz bo'lmasin. 1700 сум. Yomon aytmadim shuni. Kalon. Xizmat qilib ko'rgan to'z olib sotgani emas-ku. Gapni o'zim sotar bo'lsa bir non yeyman deydi. Nechi sotdingiz? 1320. Yo'q, mana bunimi? 1320 сомон фурӯхта шуд. Yo, olmayman o'zingizni. 2000 сомон. Bozor nechi pul qildi? Bozor 17 qilyapti aka. 1700 сум карда bozor. Sotaman deyapti. 1800 bas meshudagi buday. E, o'zingizni olmayman. Mayli tushadi. Meshudagi 1800 buday. Bu maydasi nechi pul aka mana? Maydoni 1000 so'm deyapman. 8,5 qilishyapti aka. 1000 сум bozor 850 karda. Bu nechi pul? O'q nechi pul aka? O'qmi? Ha. 14. Bozor nechi pul qildi? Bozormi? Bozor 11. 14 1400 сум bozor 1100 сум karda. Mana bunisi mayda? 11. 11 1100 сум. Bozor чанд кард? 900 сомон карда бозор. Mana bu kattangizchi? Inash kalon 2000 сомон. Bozor чанд кард? 1700 сум bozor karda. O'zida 800 yo'q. Ha? E bu qo'zilar nechidan jo'ra? 1000 so'mdan. 1000 so'mdan? Yo'q, 1000 so'm. Bo'lar joyi nechi pul? Bo'lar joyi nechidan? 8,5 qilishdi. Bozor 850 so'm karda надода. 1000 so'm ekan. Mana serkan oling shaka. Qani? Bu savdo bo'ldimi aka mana bu? Nechi bo'ldi? Ha, bog'layapsiz-ku. Nechi oldingiz? Oldingizmi? Sotildi, sotildi. Nechi sotdingiz? 1450 сум савдо шуд, гирифт. Кучқор буда. Nechidan ekan? Mana ikkalasi 700 dan serka. Ana oqam serka 6,5. Mana ular 6 dan urg'ochi. Inosh 700 sumi. Ha, yo serka. Serka. In чанд сум сафед? И сафед 6,5 serka. 650 сум. Ва ёш чи? Va yo 600 moda buzg'ola. Va ё мода буда 600 сомонӣ. Bozor nechi qildi? Bozor Bozor bir joylik 6 dan qilib bermadi. Я ҷоё бозор 600 сум карда надодааст. Agar 600 600. Ҳамаша 600 сомонӣ. Bu nechidan aka aka serkalar? Serkalar 650 700 dan qildi bermadi. Echkilarni 1050 1000 so'mdan qildi bermadi. U serkalar mana yotganlar 650 qilgan. Maydalarimi? Mana bu ha? 650 сум надодаям инро. Bu kattalarni nechida deysiz? Mana bu 1050 dan bermadi. 1000 сум, 1050 сомон кардааст, иноша надода. Bu maydalar nechi pul? Mana maydachalarni nechi sotaman desangiz? Endi sotaman desam 500 so'm deyman. Ino 500 сум буда mayda osh. Keldi nechi bitta keldi. Nechi pul deydi? 500 so'm deysiz-da, ha? 400 so'mlarga bersangiz kerak. 400 so'mlarga yo'q, bir o'zini bermayman. Bir o'zini bersam 20 so'm. Ha. Bu siz aytayotganingiz ona bola, ha? Ona bola bir ming. Ha. Ocha bacha 1100 1150 буда очабала. И хати вайш бачаш. Ана вай ин хати очабала. Bu nechidan ekan bu qo'zilar aka? 16 bunisi 15. 1600 1500. Bozor nechi qildi? Bunisini 11 qildi, bunisini 100 qo'ydi. Инша 1100 сум карда, вайша 1000 сум карда. Kuchqorcha buday. Nar. Salom alaykum. Bu nechidan maydalar? 3,5 dan nima muomalasi bor. Ikkovi ham urg'ochi. 350 sumi buday muomala doshday. Bozor nima qildimi bironim? Sotib oldim 500 so'm hozir oldim. Ha. Ин кас 500 сумда ҳар душа гирифтагӣ буда. Blogerimiz palvon. Ha. Значит 100 so'm ustiga qo'ysa beraverasizda 600 so'mga. 100 so'm emas, 50 so'm qo'ysin. 40 so'm qo'ysin. 550, 540 so'mdan медодад. Nechida bu? 1000 so'm bo'ldi ona bola. Sotildimi? Oldi, ha. Mana 1000 so'm ocha bola giriftar. 1 litr suti bu. Ya litr, ya litr shir doshday. Bu nechi pul mana bunisi? Bunisi 630 so'm bo'ldi. Bunisi bebola. Oldingiz ha buni ham? 630 so'm giriftar insha. Bebacha bu da. In ham shirdor ha? Bu ham shirdor bu da. O'zini mana bunisini 550 so'm qilyapti. O'rtadagi sariq ipni. Ha, maydani 550 so'm. Buchi Mana qara, 600 so'm. Ha, ularchi? Ular ham 5,5 ming. Va yo'sham 550 so'm bu da. Ama maydagina nechi pul? Bu ham Maydacha olindi. nechi pul? Inşa giriftar 500 so'm. Qashqasha. 500 so'm xarida ina. Arkadan da meme verir ekan. Чанд сум ака ин қӯзи? Нашмо? 900 сум. Бозор чанд кан? Bozor nechi pul qildi? Aka, Ha, 900 so'm xarida buni. Giriftagi buday 900 so'm. Bu nechi pul ekan? Buni 1000 so'm. 1000 somon инаш. Бозор nechi qilib? 950 сомон бозор кард. Наш ҳозираш ба 850 сом кардааст бозор. Sut qo'zi? Nechi pul? Bilmayman, mana egasi. Nechi pul? 1500 сом. Bozor nima qildi? Bozor 11,5, 11, 1000. 1100, 1000 сом, 1150 bozor karda ино. Ama soğuk ha bular. Nasıl kısırça bu da ино hammashi. Har bachara shunaqa rasmni bor. Olibdi, gapiribdi, aytadi. Bu nechi pul tog'a? 6,5. Ikkalasi ham bunisichi kattasi. 8,5. 650 so'm, 800 so'm инаш. Bozor nechi xil? Bozor 1200 Har dusha? Har dusha. Har dusha bozor ya joyi 1200 so'm karda. Надодааст бо. Rahmat tog'a. Sog' bo'ling. Aka 550 bozor кард ё? Bozor чанд кард? Ha, 550 so'm xarid ин кас. 8 so'm ona bola? Ha, bir o'zimi? Surat olasiz, nima qilasiz? YouTube'ga qo'yamiz aka. 800 so'm. Bu maydash nechi pul? Mayda 500 so'm. Mana buni ham suratga oling, mana burdoqini. Ha, buni oldik. Ha, mega bozorga kirsanglar ko'rasiz. Usmonmi bu yoq? Yo'q, mega bozor bu. Bu mega bozor. Usmon bilan o'tgan marta o'tirgan o'zi bilan tashib yubordi. Bachalar ko'raydi, bular Muhammadni ko'rdingiz. Ayt Usmonni shu. Endi ret. Основной olmaslikka harakat qilamiz. Buni olayotgan payt yonpondan o'tib qolsa tushib qolishi mumkin. Lekin olmaymiz odamni. Endi bir xil ol o'zimni tasha desa taylaymiz. Bir xil aytadi o'zim bilan qo'shiq deydi. Surat ko'rib qoldi, boyingiz ko'rib qoldi, qo'shdim-ku o'tishini. Ha, yo'q, bilamiz. Faqat qo'ydi o'zi cho'q. Men ko'rib qolsa darrov gapiradi. O'zi shu olgan qo'ying bilan deydi. Takanni olaylik. Bu nechi pul ekan takan? Deyapsiz aka. Bozor nechi pul? 170 qilyapti. Ина 300 сум мега бозор 150 сум карда. Savdo кардасizlar, надодасizlar. Nechidan indiklar? 200 aka. 200? 50 200. Bozor nechidan sotyapsan? Biron nima soting? Ha, 2 170, 110 sotyapman. 200 сум мега 160, 170 фурӯхта истодан. 150 мешавад гашти бозор, 150 сум мешавад. Чанд сум мега? Чанд? Ина ду сомонӣ буда чиҷо. Бисёр гирим чанди мешавад ака? Ду сум мешудагиш? Ду сомон мешудагиш. Ин чанд рӯза? Я ҳафтаина буда. Ya bu burada bu. Акайна фабрик мегирӣ, ҳамаш сафед меояд ку. О аймубаш мумкин вообще намебинем, вале ҷидо мекунад. Мо хидмо бровагӣ омада. Rangиш da bilmiyorum. О, вале таймер дастёкаш мегирам. Aka tavuk içi araş bilen. Bu nechi pul ekan kafta? 70 сум буда ина кабута. Об katta nechi pul? Bu 350 сум буда. Нархи гӯсфанд буда инаки. Mana bu? Sasatka bu nechi pul? 80 сум буда, sasatka буда инаш. Bu nechidan jo'ra kilogram bu? Kilo. 15 so'm kilo. Живой вес. Hey. Hey, panda. Panda dumi oling. Yo'q, janjal qilmang keyin. Tarozda mondagi 15 so'm живой вес. Nechi puldi живой вес? Keyin yana 3-4 kilo bormi bittasi? 3 kilo bor. 3 kilo vazn doshdan har yaktash. Qishlog'ida molni. Garantiya bormi? Man savdo. Ha, nima garantiya? O'n ming somon. To'q bo'g'izay. Ҳамин рӯз ё пага мезоям. Синаош шириш бисёр ай. Siz o'ydak molingizmi? Balasi maydagina uni. Ha, 20 kunlik shuncha bo'ladi. Bozor 8000 somon кард.